Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, hurmatli YouTube ahli Chimyon.uz kanalining aziz obunachilar, sizlarga sog'lik salomatlik tilagan holatda bugungi videomiz parni yo'nalishida ozgina ma'lumot bermoqchiman. O'zimizni Chimyon shaharchamizda o'sha tovuqxonani yonida, tovuqxonani hamma chimyonliklar, gagarinliklar hammasi biladi. O'sha gagarindan kelishda chap qo'lda, chimyondan kelishda o'ng qo'lda to'rt o'tigina joyda parni qilishgan ekan, qalampir yo'nalishida. Bu yil qalampirlarni kilosini nima deysiz? Birinchi yili ekan. O'rganishga tajribaga hozir mana shular qilishibdi. Yaqinda 40 mingdan kilosini sotishibdi. Mana qalampirlar zo'r bo'libdi mana. Qalampirlar zo'r qilishibdi. Mana bittasidan manundan suv ketar ekan. Mandan suv ketar ekan, mana qishda shu parnidni isitib berar ekan mana shu turba. Agar kim qalampir yegisi kelsa, mana shu yerga bemalol kelaverasizlar, kilolab sotiladi. O'zi kelinlar ham ko'p bo'lsa kerak, yaqinda uzishibdi yana. Bugun kechga yoki ertaga uzishmoqchi bo'lishyapti. To'rt sotigina joy ekan. Mana hozir yana ko'rsataman. Ichlariga kirish iloji bo'lmaydi. Suv ochib qo'yishgan ekan loy ekan. Tashqarilardan, katyollardan tushuntiraman. Endi buni mutaxassislari ko'p bilaman. Unchalik mutaxassis bo'lmasam ham baholi qudrat tushuntirishga harakat qilyapman. Videolarimiz yoqsa like bosaverasiz. Yoqmasa dislike ham bosavering aka. Savol, takliflar bo'lsa kommentariyada qoldiraverasizlar. Bu katyol ko'mirga moslangan ekan mana. Bu chiroq mana ko'rib turganingizdek. Bu katyol ko'mirga moslangan ekan. Hozir dadam bittasi videoga olib qo'yib yuboring deyapti. O'z dadasini ham videoga olamiz shekilli. Bu suv shu isitib beradigan narsa ekanda, shu suv bilan ta'minlash uchun, ichish uchun. Mana gazga ruxsat yo'q ekan, ko'mirga moslashibdi. Chiroyli joy qilishibdi, shlaka blok bilan urishibdi manalarini. Hozir tashqarilari bilan ko'rsataman. Mana parnida uzoqdan ko'rinishi to'rt o'tiy ekan. Xudo xohlasa hozir aka bilan gaplashdik, manalarga ham parni qilib beraman dedi. Xudo xohlasa kelib yana bir ikki kunda boshlaymiz xudo xohlasa dedi. Yana ustalarni ham olib bersangiz mayli dedi. Yana rivojlanganda xudo xohlasa yana bir boshqa kelamiz. Xudo xohlasa chiroyli qilib konteynerlarni qo'yishib, mana o'zlarini ish bilan ta'minlab chiroyli qilishibdi. Mana ko'k piyozlar ekib chiroyli qilib qo'yishibdi. Mana bu kartoshka ekishibdi. Mana shu yerda endi mehnat qilib yotishibdi. Mana bu akani orqasida shlaka bloklar, o'sha kolodislar bor ekan. Xudo xohlasa bularni ham video chiqaramiz tez orada, bizni ko'rasiz. Mana bu yerda ko'pchilik qiziqadi. It bor ekan, alabay. Juda katta it ekan. Itga qiziqqanlar bo'lsa, shuning bilan videomiz o'z nihoyasiga yetdi. O'zingizni o'zingiz uchun, qolaversa yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling. Unutmang. Biz yana uchrashamiz.